Mana bu shirin o'g'ilchalarim ko'p yillar avval onajonisi bizga kelganda davolab turib, 2-3 oy davolashdan keyin dunyoga kelgan. Oldinmi keyin dunyoga kelgan bolajonlar ona otasini xursand qilib, yaxshi, sog'lom bola bo'lib katta bo'lishyapti. Oila judayam minnatdor. Bu oilani judayam yaxshi ko'raman. Mana bolalar qo'liga shokoladlar berib qo'ydim. Ular menga подарка lar olib kelishdi. Lekin bu oilani yana bitta siri bor. Bir necha yildan keyin ular bizga ukacha kerak deb kelishdi. Yana davoladik oyijonisini. 2 oy deganda ayol bizni xursand qildi. Bir necha oydan keyin bu oilada yana bitta o'g'ilcha dunyoga keladi. Baxtiyor oila. Bularni oyisiga ham man подарка yubordim. Aytdimki, sizlarni oyijoninglarni yaxshi ko'raman. Eng dunyoni zo'r qaynonasi. Chunki qizdek qaranglar kelinposhshaga. Mana oyisiga mandan buket olib ketishdi. Shunaqa oilalar ko'p bo'lsin. Ko'p yillik befarzandni yengi deydi. Chunki oila aytganini aytganda, deganini deganda amalga oshirishdi. Baxtiyor oilalar ko'p bo'lsin.